Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Mana biz Toshkent City'damiz. Mana do'stimiz Qadirdan ukam va meni doim birga hamrohim bo'lib, yaxshi yomon kunimda birga yuradigan Nozimboy ukam bor. Bu Nozimboy ukamga hozir pullarni omonatga topshirib ketaman. Xudo xolasa ertaga olib, orqamdan yetib boradi. Bizda ba'zi bir ozgina ishlarimiz chiqib qolganligi uchun ketishga majbur bo'lib ketyapmiz biz. Mana bunaqasi turibdi. Mana Toshkent City'da xuddi mana shu yerda O'zbekiston Respublikasining ravnaqi uchun, chiroyli uylari uchun o'z hissamizni qo'shib, mana shu yerda ishlab turibmiz biz. Yo'q buni. Yo'q buni. Mana bu bitta naba sherigimiz bor. U nabijan u ag'da turibdi u. Hammalaringga rahmat. Sizlar bilan Akmal bo'ldi.